Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar, mashina ishqibozlari. Bugun biz Farg'ona viloyati Farg'ona shahridamiz, aka ukalar, mashina bozorida. Farg'ona mashina bozoridamiz. Aka ukalar, mashina ishqibozlari. Biz videoni boshladik, bitta-bitta like urib, mashina olaman degan aka ukalarga поделиться qilib qo'yasizlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar. Biz videoni boshladik. Birma-bir tanishtirib ketaveramiz narx-navo bilan. Aka ukalar, Farg'ona mashina bozorida Sparkdan boshladik. Sparkka qiziqqan opa singillarga jo'natib qo'yasizlar. 2012 yili. Краска lari bir 30-40 foizcha bor ekan. Metan gazi bor ekan. 397 ming yurgan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hozir narxini ham bilamiz. Bunisi 2011. Bunda propani bor ekan. 397 ming yurgan ekan, aka ukalar. Salonlarni ham bitta ko'rsatib qo'yay. 397 ming yurgan, ikkinchi pozitsiya. Narxini necha pul qilib berasiz, aka? Narxini necha pul qilib berasiz? 4000 tushib beraveramiz. 2011 da 4000 dan tushib berasiz. 43 dan tushib berasiz uni. Aka ukalar, aloqaga chiqaverasizlar. Arzonroq qilib beradi. Bizning nomimizdan chiqsalaring. Telefon nomerini aytib yuboring. 95lik 12 312 00 0035. Aka ukalar, aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, navbatdagi Sparkimiz 2013, avtomat коробка. Ballonlari ham o'rtacha holatda. Avtomat коробка. Yurgani qancha dedingiz? 223 ming. 223 ming. Аккуратный haydalgan mashina ekan. Salonlar qilib qo'yilgan, aka ukalar. Yoqilg'isi qanaqa buni? Metanlari bor. Metani bor. General chiqaveradimi? Xohlagan hujjatlar chiqaradi. Xohlagan hujjatlar chiqaverar ekan, aka ukalar. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Narxini necha pul qilib berasiz? 5,5 mingdan o'tib beramiz. 5,5 mingdan o'tib berishadi. Nasiyaga ham chiqaradi. 2,5 mingga nasiya savdo chiqaveradi. 2000 pullar bor odamga nasiyaga chiqaradi. 2000 bilan chiqaveradi 6 oygacha. Telefon nomerini ayting. 94lik 94lik 396 396 41 41 44. Aka ukalar, aloqaga chiqaverasizlar. Avtomat Spark so'ragan opa singillarimiz bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli aka ukalar, Matiz so'ragan aka ukalarimiz bordi. Matiz GCV rangda, aka ukalar, birinchi pozitsiya. Ballonlar o'rtacha holatda. Metan gazi bormi? Bor, aka. Metan gazi bor ekan. Yurgani qancha dedingiz? 228 tablo to'xtab qolgan, tabloni alishtirdik-ku. 228 yurgan ekan. 277. Tekshirib olaverasizlar o'zlaring uchun, aka ukalar. Narxichi? Narxini necha pul qilib berasiz? Tushyapmiz, aka. Kelishamiz. 3000 dan tushib berasiz. Generalni chiqaveradimi? Hamma dokument chiqadi, aka. Hamma dokument bo'laverar ekan, aka ukalar. Telefon nomerini ayting. 93 aka. 93lik 491 491 34 45. 34 45. Aloqaga chiqaverasizlar, aka ukalar. Hurmatli Damas ishqibozlari. 2025 yil. Краска lar toza. Краска toza. Краска 100% toza ekan. Propanlar qo'yib qo'yibdi, aka ukalar. Ballonlar yangi. Тонировка lar tortilgan. Nomerlarni qaranglar. Nomerlarga bittadan like turib qo'yinglar, aka ukalar. 2025 202 ming yurgan ekan. Salonlar ham tiniq holatda turibdi. Xohlagan dokument bo'lar ekan. Nomerlarni aytamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bu narxi necha pul dedingiz? 7200 kami bor. Полный шумка qilingan. General chiqaveradi. Xohlagan dokument bo'ladi. Nomerni ayting. 91lik 91lik 286 286 55 28. 55 28. Aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli aka ukalar, Nexia 3 ishqibozlari 2000 nechi dedingiz? 2022, avtomat коробка, yangi, aka ukalar. Yurganini hozir ko'rsataman. 40 ming yurgan ekan, aka ukalar. Haloli pok. Avtomat коробка, plyonkalari bilan turibdi hali. Мокрый asfalt. Mashinamiz yonib turibdi bori. Qaranglar turishini. Dokumentlar qanaqa? General bo'laveradimi? Faqat оформление. Faqat оформление ekan, aka ukalar. Narxichi nechi pul tushib berasiz? 10 mingdan ozgina tushib beraman. 10 mingdan tushib berishar ekan, aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Nomerni ayting. 95lik 95lik 531 531 31 00. 31 00. Aloqaga chiqaverasizlar, aka ukalar. Hurmatli aka ukalar, Cobalt ishqibozlari. 3 pozitsiya Cobalt. Farg'ona mashina bozoridamiz. 2021, сиденье обогрев, ABS, xullas, hamma narsasi bor ekan. Yurgani qancha dedik? 152 ming yurgan. 152 ming yurgan, metanda. Kraskalariga keladigan bo'lsak, bir 15 foizcha bor dedingiz a? Detali almashmagan. Detali almashmagan ekan, aka ukalar. Shilingan netgan joylari yo'q. Ballonlari ham o'rtacha holatda turibdi, aka ukalar. Nechi pulga beramiz, shef, buni? Nechi pulga beramiz? Xo'p, 8800 qilib beramiz. 8800, kami bor a? Kami bor. Kami bor. Bilmamiz. Bank bo'laveradi. Bank ham bo'laveradi. Генеральный ular berilaveradi a? Telefon nomerini ayting. 97lik, 97lik 416 97 416 17 11. 17 11. Aloqaga chiqaverasizlar, aka ukalar. Bankka nomiga o'tkazib olsa pul 2000, 3000 puli borga ham chiqaveradi. Ha, 5 600 700 dollar puli borgan. Bo'ldi, aka. Hamma yo'q ichida bitadi. Ishi Aloqaga chiqaverasizlar.